Barchangizga assalomu alaykum. Sizlar bilan Shahriyor Davronov, Shahriyor Davronov kanaliga xush kelibsizlar aziz do'stlar. Xullas, kvartira sotilyapti. Samarqand shahar Sagdiana masjidni oldida, samiy qilaman aziz do'stlar. Birinchi etaj, bir xonalini ikki xonali qilgan, narxi 26 ming dollar aziz do'stlar. Narxi 26 ming dollar. Hozir birgalikda videoni ko'ramiz. Agar yo'qsa, agar biz bilan bog'lanishingiz mumkin, kommentariy va opsional nomerimiz bor. Like bosmasdan bosib qolish esdan chiqmasin. Marhamat, videoni ko'ring.